يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. Rahmatullohi va barakatuhu. Hadya kanalini kuzatuvchilari hamda kanalimiz mehmonlari, yana qarshingizda ilm izdo ko'rsatuvi ila turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Demak, ko'rsatuvimizning bu galgi sonida biz O'sh shahridan yana uzoqlashmagan holda Qorasuv rayoniga tegishli bo'lgan Narimon qishlog'iga ijodiy guruhimiz bilan birgalikda qadam ranjida qilib keldik. Har galgidek o'yinimiz shartlari o'zgargani yo'q, 4 ta savol tayyorlaganmiz va inshaalloh shu savolga javob bera oladigan ishtirokchilarimizning soni ko'p bo'ladi deb umid qilamiz. Ilk savolimiz quyidagicha: Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi. Shavvol oyi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Atsikim? Firdavsiy. Firdavsiy. Oldin ko'rganmisiz ko'rsatuvimizni? Ha, ko'rganman. Mashalloh. Demak, Ramazon oyidan keyingi hijriy qaysi oy keladi? Hozir qaysi oy turibmiz? Hozir topamadim. Topamadingizmi? Rahmat ishtirokka. Ramazon oyidan keyingi hijriy qaysi oy keladi? Ya'ni hozir qaysi oyda turibmiz? Hozir hijriy oyida. Hijriy oyda. Hijriy oy. Rahmat aka, uzr. Bismillahirrohmanirrohim. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Ya'ni hozirgi kunda qaysi oydamiz? Shavvol oyi bo'lsa kerak, shavvol oyi. Shavvol oyi degan javobni qabul qilamizmi inshaalloh? Birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaqinroq turib oling, qo'rqmang. Atsiz kim? Murodil. Murodil? Mashallah, Murodiljon. Demak, birinchi savol: Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Hijriy bilmayman ekan. Bilmaysizmi? Variantlaringiz ham yo'q. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi keladi. Shavvol oyi. Demak, hozir shavvol oyidamiz. Demak, Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi. Shavvol oyi. Demak, javobni qabul qilamiz va mashalloh, birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Demak, Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Ramazon oyidan keyingi keladigan oy shavvol. Shavvol oyi. Mashallah. O'qib aytavering. To'g'ri. Birinchi savolga to'g'ri javob berdi. Demak, birinchi savolimiz: Ramazon oyidan keyingi hijriy qaysi oy keladi? Ya'ni Ramazon oyidan keyin hozirgi kunda qaysi oy turibmiz? Shavvol. Shavvol oyi. Shavvol oyi. Demak, javobni qabul qilamiz, mashallah. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Ramazon oyidan keyin shavvol oyi keladi. Javobni qabul qilamiz va mashallah, to'g'ri javob. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamanglar? Aka, alhamdulillah, o'zingizlar. Yaxshimi? Ilmingizni ko'rsatuv. 4 ta savolimiz bor, oson-oson savollar. Javob berasiz inshaalloh, aka. Xudo xolasa. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi keladi. Mashallah, birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Birinchi savol: Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Ya'ni hozir qaysi oy? Shavvol oyi. Shavvol oyi keladi. Demak, shavvol oyidan. Mashalloh. Birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Birinchi savolimiz quyidagicha: Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Ramazon oyidan keyin hijriy, menimcha shavvol oyi kelsa kerak. Demak, shavvol oyi degan javobni qabul qilsak bo'ladimi? Ha. Demak, javobni qabul qilamiz va mashalloh, birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi. Shavvol oyi degan javobni qabul qilamiz va to'g'ri javob qildik. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol. Shavvol. Inshaalloh. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi. Shavvol. Birinchi savolimiz: Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi keladi. Shavvol oyi keladi. Demak, birinchi savolga berilgan javobni qabul qilamiz va bu javob to'g'ri javob edi. Demak, birinchi savolimiz: Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Shavvol oyi keladi. Shavvol oyi keladi. Demak, shavvol oyi degan javobni qabul qilamiz va mashalloh, birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Ramazon oyidan keyingi oy, ya'ni hijriy oy qaysi oy keladi? Shavvol. Shavvol. Mashalloh. Mana birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Ramazon oyidan keyin shavvol oyi keladi. Keladi. Yaxshi, endi keladi dedingiz. Hijriy deganingizga o'ylanib qoldim. Ramazon oyidan keyin hijriy qaysi oy keladi? Ramazon oyidan keyin hozirgi kun shavvol oyimi? Shavvol oyi. Shavvol oyi. Ikkinchi savolimiz: Ramazon oyi ro'zasini tutib,
Unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yil roza tutgan savobga ega bo'ladi. Demak, 1 yil roza tutgan savobga ega bo'ladi. Ikkinchi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Shavval oyida 6 kun roza tutgan inson 1 yil roza tutgan savobini yeyishi. 1 yil roza tutganlar ajr oladi, savobini oladi. Ramazon oyi rozasini tutib unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yil Ramazon, 1 yil roza tutgan savobiga erishadi. Mashalloh. Mana ikkinchi savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. 1 yillik ko'p bo'lsa kerak, 1 yil o'ndan kim bo'lishi ham? 1 yillik savobini javob deb eshitganman, 1 yillik. Demak, ikkinchi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Mashalloh, to'g'ri bo'ldi. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yillik roza tutgan bilan teng bo'ladi, barobar bo'ladi. Roza tutgan bilan barobar bo'lar ekan. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? Ya'ni qanday ajr oladi? Ramazon oyida 30 kun roza tutsak, keyingi 6 kun Shavval oyida mobaynida tutilgan 6 kun roza, yil mobaynida roza tutganda savobini oladi deb aytilgan hadisda. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yil roza tutgan savobini oladi. Savol shunday kelgan, mashalloh. Ikkinchi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 6 kun roza tutgan 1 yillik roza savobini. 1 yil roza tutganmi? Savobini oladi. Hadislar bor, demak, ikkinchi savolga ham to'g'ri javob ber. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? Endi bu ham bir sunnat amali kiradi. Ammo darajasini bilmas ekanman. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? Ramazon oyidan keyin yana 6 kun qo'shimcha Shavval oyida tutsa, 1 yillik roza tutgan savobini oladi. Javobni qabul qilamiz va mashalloh, ikkinchi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yil to'liq roza tutgan savobiga ega bo'ladi. Mashalloh. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yil mobaynida tutgan roza savobi. 1 yil mobaynida roza. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yillik rozani savobini tutgan. 1 yil roza tutgan savobini ajrini oladi. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 80 yillik roza tutgan bo'ladi. Ancha ko'p aytasiz. Bilmadim aka. Ayting. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? Ramazondan keyin 6 kun roza tutgan odam, Alloh xolam adashmasam, 3 yillik savobnikin 1 kuniga 1 yillik savob beramiz. Mana shunda 6 yillik savob bo'lamidi? Siz bilasiz bu. 1 yillik savobini beradi. Qo'llash 1 yillik savobini. Ash javob. 1 yillik roza tutganda savobini oladi degan javobni taxmin qilib aytdingiz-a? Lekin nima bo'lsa ham to'g'ri javob bo'ldi, mashalloh. Demak, ikkinchi savol, Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan insonga, ya'ni kishiga qanday savoblar bo'ladi? Ya'ni qanday savobga erishadi? Bilas, yaxshi. 1 yil Ramazon rozasini tutgan savobini oladi. Mashalloh, 1 yil roza tutgan savobini oladi. Zo'r. Ikkinchi savolga ham yaxshi javob berdingiz. Ramazon oyi rozasini tutib, unga qo'shimcha Shavval oyida 6 kun roza tutgan kishi qanday savobga erishadi? 1 yillik savobga ega bo'ladi. Demak, 1 yil davomida Ramazon oyida 30 kun rozani qoldirmasdan tutgan inson Ramazon oyidan keyin Shavval oyida 6 kun roza tutsa, 1 yillik roza tutgan savobini oladi. Mashalloh. Demak, ikkinchi savolga ham to'g'ri javob bo'ldi. Uchinchi savolimiz, Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan?
farzand bo'lmagan. Demak, farzandlar bo'lmagan. Demak, javob farzandlari bo'lmagan. Javobni qabul qilamiz va mashalloh 3-chi savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Mashhur tushni bilmayman, Oyisha onamizni bilmayman to'g'risi. Mayli, aka, ishtirok etganingizga rahmat. Ikkita savolga javob berdingiz. Xo'p. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Esimda yo'q ekan, aka. Mayli, ishtirok etganingizga rahmat, aka. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Mashinani esimdan chiqib qoldi. Yo'qmi, siz ham? Yo'q, aslida savol to'xtab qo'yamiz. Mayli, ishtirok etganingiz uchun rahmat. Rahmat, tanishing. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? O'g'il farzand, qiz farzandlarini sanab berish kerakmi? Oyisha onamiz, Oyisha onamizni 7 ta farzandlari bo'lgan. Qabilsan bilan? Qabul qilaman. Demak, javobni qabul qilamiz va uzr, bu javob to'g'ri javob bo'lmadi. Ishtirokingizga rahmat. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamizni farzandi bo'lmagan. Bu javob ham to'g'ri javob. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamizni farzandlari bo'lmagan. Bo'lmagan bo'lishi kerak. Javob ham savol. Ha. Demak, Oyisha onamizni farzandlari bo'lmagan degan javobni qabul qilamiz. Mashalloh, shuncha savolga to'g'ri javob berdingiz. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Farzandlari bo'lmagan. Inshaalloh. Demak, uchinchi savolga javobni qabul qilamiz va to'g'ri javob Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Alhamdulillah, Oyisha onamiz bironta ham farzandi bo'lmagan, yashab. Farzandi yo'q. Demak, uchinchi savolga berilgan javobni ham qabul qilamiz va mashalloh bu savol ham to'g'ri javob. Quyidagicha: Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamizni to'g'ri bilmayman ekan aka, nechta Oyisha onamizni nechta farzandi borligini bilmas ekanman. Ishtirokingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat tamom aka. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamiz bo'lmagan. Farzandlari bo'lmagan. Hadicha onamiz bo'lmagan. Demak, Oyisha onamizni farzandlari bo'lmagan degan javobni qabul qilamiz va bu javob to'g'ri javob edi. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? 4 ta. Farzandi bo'lmagan. Farzandlari bo'lmagan degan. Ko'rmagan. Demak, bu javobni qabul qilamiz va bu to'g'ri javob edi. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamizni farzandlari bo'lmagan. Bo'lmagan. Qabul qilsak bo'ladimi javobni? Qabul qilaman inshaalloh. To'g'ri javob berish uchun savolga. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamizni farzandlari bo'lmagan. Bo'lmagan. Qabul qilsak bo'ladi? Bo'ladi. Demak, bu javobni qabul qilamiz va mashalloh 3-chi savolimizga ham to'g'ri javob berdi. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamizni 4 ta farzandi bo'lgan. Javob shu. Shu javob. Bu javobni qabul qilamiz va afsus, noto'g'ri javob bo'lib qoldi. Ishtirokingiz uchun rahmat. Oyisha onamizni nechta farzandlari bo'lgan? Oyisha onamizni nechta farzandi? Bittan. To'rttan. Bilmayman aka. Farzandlari bo'lmagan. Bo'lmagan farzandlari? Bilmayman. Oxirgi savol. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Masjidul Aqso. Qaysi Shomdami? Falastinda, Quddusda joylashgan. Mayli, rahmat katta. Zo'r, zo'r keling. Mana shu ishtirokchimizga ham yaxshi javob berganligi uchun ushbu kitobni esalik sovg'a tariqasida beramiz. Katta rahmat ishtirokingizga. Ilmingizga ham ziyoda bo'lsin, rahmat. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Falastin davlatida. Falastin davlati. Chunki to'g'ri javob berdingiz. Mashalloh, juda ham yaxshi. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Falastinda. Quddus shahrida. Mashalloh, to'g'ri javob va to'liq javob bo'ldi. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Masjidul Aqso hozirgi kunda Falastin shahrida joylashgan. Quddus shahrida. Quddus shahrida. Demak, 4-chi savolga ham to'g'ri javob berdingiz va o'yinimiz g'olibi bo'ldingiz. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Izroil. To'g'ri emas. Yo'q.
Nima? Falastinda. Falastinda. Falastin. Quddusda Falastinda. Demak, savollarimiz barchasiga to'g'ri javob berdinglar va o'yinimiz g'olibi aylanganingizlar bilan sizlarni tabriklayman. Oxirgi savolimiz, Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Falastinda joylashgan. Falastinda? Demak, 4-chi savolga ham to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibasi bo'ldingiz. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Hozirgi Falastin davlatida joylashgan. Yerusalim. Falastinda Quddus joylashgan. To'g'ri bo'ladi. Demak, bu javob to'g'ri degani yetadi. Aslida, ha. Demak, 4-chi savolimizga ham to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibiga aylandingiz. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Falastinda. To'rtala savolimizga ham to'g'ri javob topib, o'yinimiz g'olibiga aylandingiz, mashallah. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Masjidul Aqso Izroilda joylashgan. Izroil Falastinda joylashgan. Falastinda. Adashib ketdim. Falastinda joylashgan. Demak, 4-chi savolga ham to'g'ri javob berib, mana o'yinimiz g'olibiga aylandingiz. Masjidul Aqso qaysi davlatda joylashgan? Falastinda. Falastinda. Javobni qabul qilamiz va 4-tala savolimizga ham to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibasi bo'lganingizni sizni tabriklaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. Demak, mana ilk ishtirokchimiz savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berdilar va albatta to'g'ri javob berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Qatnashganingiz uchun ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida homiylarimiz tarafidan beramiz. Ilmingiz yana ham ziyoda bo'lsin. Ishtirokchilarga katta rahmat. Xo'p. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berdilar. Albatta qatnashishga rozi bo'lganingiz uchun, o'yinimiz g'olib bo'lganingizga sizga minnatdorchilik izhor etamiz, tabrik etamiz hamda ushbu kitobni homiylarimiz tarafidan sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Inshaalloh bu hadislarni o'qib yana ham ilmingiz ziyoda bo'ladi degan umidamiz. Katta rahmat aka. Rahmat. Xo'p. Alloh ajringizni bersin. Rahmat aka. Mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berdi. O'yinimiz g'olibiga aylandi. Albatta ishtirokingiz uchun minnatdorchiligimizni izhor etamiz hamda homiylarimiz tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida inom etamiz, qabul qilib olasiz. Qatnashganingiz uchun yana bir karra rahmat. Yurtimizga tinchlik bo'lsin. Hammamizga xudoy iymonimizni baquvvat qilib, dinga xizmat qilgan odamlardan qilsin. Demak, mana navbatdagi ishtirokchilarimiz savollarimizga to'g'ri javob berib, o'yinimiz g'olibiga aylanishdi. Homiylarimiz tarafidan ushbu kitobni, ya'ni 100 ta mukammal duo degan kitobchani sizlarga esdalik sovg'a tariqasida inom qilamiz. Qabul qilib olasiz. Rahmat. Mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizni barchasiga to'g'ri javob topa oldilar va o'yinimiz g'olibasi bo'ldi. Homiylarimiz tarafidan, ya'ni Imzo Akfa kompaniyasi tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Ishtirok etganingiz uchun yana bir karra minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Inshaalloh bu kitobni o'qib yana ham ilmingiz ziyoda bo'ladi degan umiddamiz. Rahmat katta qatnashganingiz uchun. Rahmat. Kattakon rahmat. Xo'p, rahmat. Mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob topa oldi va o'yinimiz g'olibiga aylandi. Homiylarimiz tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik tariqasida inom qilamiz. Inshaalloh ilmingiz yana ham ziyoda bo'ladi degan umiddamiz. Rahmat katta. Demak, mana navbatdagi ishtirokchilarimiz ham savollarimizga to'g'ri javob topishdi va o'yinimiz g'olibiga aylanishdi. Demak, ushbu kitobni Imzo Akfa kompaniyasi tarafidan, ya'ni homiylarimiz tarafidan sizlarga esdalik sovg'a tariqasida inom qilamiz. Ishtirokingiz uchun katta rahmat. Juda ham yaxshi javob berdingiz. Inshaalloh ilmingiz yana ham ziyoda bo'ladi degan umiddamiz bu kitoblarni o'qib. Rahmat katta. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizning barchasiga to'g'ri javob berdi. Ishtirok etganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz avvalo. Demak, ushbu kitobni homiylarimiz tarafidan sizga esdalik sovg'a tariqasida beramiz. Inshaalloh bu kitobni o'qib ilmingiz yana ham ziyoda bo'ladi. Qatnashganingiz uchun bo'lsa yana bir karra rahmat. Demak, mana navbatdagi ishtirokchimiz ham savollarimizga to'g'ri javob berdilar. O'yinimiz g'olibasi bo'lganingiz bilan sizni yana bir karra tabriklaymiz hamda homiylarimiz tarafidan ushbu kitobni sizga esdalik sovg'a tariqasida inom qilamiz. Inshaalloh bundan ham ilmli bo'lasiz degan umiddamiz. Ya'ni bundan ham ilmingiz ziyoda bo'lsin deb bo'lishiga tilakdoshmiz. Mana qabul qilib olasiz. Rahmat katta. Demak do'stlar, mana navbatdagi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi ko'rsatuvimizda savollarimizga to'g'ri javob berib, homiylarimiz tarafidan tayyorlab qo'yilgan sovg'alarni qo'lga kiritgan ishtirokchilar soni bir talay bo'ldi. Albatta, ularni hammalariga ishtirok etgani uchun minnatdorchilikni bildiramiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.